Yaşarman baht tula yüzlerden yirak. Bolam deb kuangan közlerden yirak. Yaşman salamat yürüpman bırak. Meni bu yerlerden olup ket bolam. Şirikman şirigim kayğularıga. Dard tula, gam tula tuyğularıga. Bir toyay nabiram külgularıga. Meni bu yerlerden olup ket bolam. Assalomu alaykum aziz tomoshabin do'stlar. Bu she'r shoirning ijod namunasi emas, balki qariyalar uyda o'z farzandini ko'z qorachig'idek avaylab o'stirgan, o'z bolasini kutib o'tirgan bechora bir onani dil nolasidir. Kuni kecha ijodiy safar bilan viloyatlarimizning biridagi qariyalar uyda bo'ldik. U yerdagi ayrim odamlar bilan suhbat qurdik. Ularning taqdiri, o'tmishi va achchiq qismatlari haqidagi hikoyalar bilan suhbatlashdik. Shulardan birini sizlarga ham havola qilmoqchimiz. Marhamat, tomosha qiling. Vazirxon. Voy, assalomu alaykum. Yaxshi o'tirdingiz. Rahmat, Mastur opajon. Nima qilib yetib o'tiribsiz? Hamma tashqarida maza qilib sayr qiyuribdi. Yuring, aylanib kelamiz. Biroz o'tiraylik. Keling, Mastur opa, keling. Hamma aylan. Keling. Buni kimga to'qimoqchisiz? O'g'limga. Hech kimim yo'q degan edingiz-ku? Mastur opa, faqat birovga aytib o'tirmang. Xotiraming. Demak, o'g'lingiz bor ekanda. Ha. O'g'lim bor. Ikkita o'g'lim bor. İkide? Bu yerdekilerine hiç kimim yok degenlerge iş on işim kereyim eseken de. Ham hech kimim yo'q degan edingiz-ku. Voy, Vazirxon, menchi bir o'zimman, yolg'izman. Voy, bilasizmi, Vazirxon, o'zi yolg'izgina qizidim. Onamni yaqin o'rtog'i meni o'ziga qiz qilib olgan. Bilasizmi, boshida juda ham yaxshi yashadik. Keyinchalik sekin-sekin menga so'g'in qila boshladi. 22-ga kirganimda mendan so'ramagan, meni turmushga berardi. Bilasizmi, endi ota-onam yo'q bo'lgandan keyin, boqimanda bo'lganimdan keyin sovchilar ham uncha kelishmasdi bizanikiga. Er topilganiga xursand bo'lgin deb darrov uzatib yuborishdi. Ey, Vazirxon, ey. O'shanda men ahmoq
Mana endi boshqacha hayot boshlanadi deb xursand bo'ldim. Lekin hayotim azob uqubatlarga to'la bo'ldi. Erim bilan 10 yil bozorda ishladik. Tunu kun mehnat qildik. Lekin bilasizmi, erim ichadigan edi. İşten qaytgandan keyin albatta ichvorar edi. Mingir mingir boshlanar edi. O'tib ketar, insof berib qolar xudo deb umid qildim. Aksiga olganday farzand degan bo'la olmadik. Bilasizmi, 10 yil birovlarning uylarida yashadim. To'g'risini aytsam, qarindoshlarning uyida yashash ham oson emas ekan. Yeyotgan bir-birda noningni ham o'ylab yer ekansan. Xullas, oxir-oqibat hokimiyatga bordim. Ular joy berishdi va shu yerga ko'chib keldim. Ay, vazirxona bilasizmi? Ko'p o'ylayman. Agar o'sha paytda ota-onam vafot etmaganida yoshligim ham boshqacha bo'larmidi? Balki hayotim ham boshqacha bo'lar edi. Ay, mayli, meni qo'ya turaylik. O'zingizchi, o'zingiz nega bu yerdasiz? Ey, Mastura pajon. Bugün dertleşadigan kunimiz şekilli. Keling. Dertleşa qolaylik. Faqat sizdan iltimos. Birov bilmasin. O'g'illarimni sira yomon otli qilishni xohlamayman. Voy, xavotirlanmang. Hech kimga aytmayman. Hech ham xavotirlanmang. Erim elektrik bo'lib ishlar edi. Biz juda ham kech farzandli bo'ldik. Bir kun erim ishxonasida baxtsiz hodisa tufayli olamdan o'tdi. O'shanda ikkinchi o'g'lim 5 yoshar edi. Erimning vafotidan keyin meni hayotimda shunaqangi og'ir kunlar boshlandi. Voy, bolajonlar. Nima bo'ldi? Ha? Nega yig'layapsan? Ha? Akam o'ldi. Abror, nega o'kayni urasan? Ha? Qalamlarimni besora olib sindirib qo'ydi. Voy. Qalamlaringizni ikkitasini sindirib qo'ydi. Ha, ikkitasini sindirib qo'ygan bo'lsa, ertaga yangisini olib beraman. Shunga urush kerakmi? Ha, bolam. Ay, bo'zdi. Tegmasin man narsalar. Bolajonlarim, unaqa urushmanglar. Sizlar aka-ukasizlar, uyat bo'ladi-ku. Bu meniki emas. Voy, unaqa dema, bolam. Bolajonim, akangni xafa bo'lma. Senga o'zim qalamni olib beraman, xo'p? Maylimi? Xo'p. Kel yonimga. Kel. Kel. Qayeringga urdi? Yuzimga. Bo'ldi, o'g'il bola yig'lamaydi, bolam.
Hey Mastur apa? Farzand tarbiyasida otaning o'rni mutlaq o'zgacha ekan. Ayniqsa o'g'il bolani tarbiyasida. Men ularni boqaman deb keltiraman, yediraman, ichiraman deb tinimsiz ishladim. Toba. Topgan pulim ularni yeb ichishiyu kiyim kechagidan ortmasdi. Nima? O'g'illaringiz yomon yo'lga kirib ketishdimi? Ayyo. Unchalik emas. Lekin katta o'g'limni fe'li atvorida g'alati o'zgarishlar boshlanyapti. Ukasini tinmay urar edi. Bechora kenjam akasidan kalta yeyaverib, yeyaverib qo'rqoq bo'lib o'sdi. Ularni ne azapta katta qilganimni faqat o'zim bilaman. Axir ikkita o'g'lim bor. Ular ulg'aygandan keyin meni boqishadi, menga qarashadi deb o'zimni qo'lga olganman. Hamma onalarga o'xshab men ham kelinimni qo'lidan choy icharman deb orzu qilardim. Mana shu orzular doim menga kuch berardi. Charchoq, tashvish, nimaligini hech ham bilmasdim. Mana nihoyat o'g'illarim katta bo'ldi. Kichkinagina bo'lsa ham katta o'g'limni to'y qilib uylantirdim. Ana o'shandan keyin uyimiz torli qila boshladi. O'g'lim uylangandan keyin yana o'zgara boshladi. Buni sababini keyin qo'ni-qo'shnilardan bilib qoldim. Voy bolam, hozir bo'gina. Xo'p bo'ladi, oyi, xo'p bo'ladi. Oyog'ingdi turganlar senga xavotir bo'lmaman de bolam. Shuni qotirsam bo'ldi. Voy, tokpoki yo'qmi ish qilib? Maza qilib televizor ko'rasiz. Yo'q, toki yo'q. Ha, xayriyat-a. Assalomu alaykum ajon. Voy, bolam. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalom. Rahmat, o'rgilib ketdingiz, yaxshi borib keldingizmi? Rahmat, yaxshi o'tiribsizlar? Ha, xudoga shukr, rahmat. Ajon, oylikka o'gandim bugun. Voy, juda ham yaxshi. Bu sizga olib qo'ying. Yo'q, ey bolam, o'zingizga ishlatinglar. Ajon, men yo'l kiramga olib qo'ydim, qolgani sizga, olavering. Voy. Baraka toping. Ilohim barakasini bersin. Rahmat qizim. Rahmat. Oyjon, men kiyim almashtirib chiqib sizga yordam beraman. Mayli, mayli. Mayli, rahmat. Xo'p, ajon. Bo'p qolding bolam. Mana oxirgi soya. Ehtiyot bo'l. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Olib oldingmi? Ha. Menga berib tur, ertaga o'rtoqlar bilan o'tirishim bor edi. Lekin men pul ishlatib qo'ydim. Hammasi nima? Ha, faqat yo'l kiramga qoldi. Menga pul kerakligini bilasan-ku, Lobar? Yo, atayin qilyapsanmi? Yoki meni pul topmayotganim uchun mensimayapsanmi? Yo'q, ay, unaqa emas. Bo'lmasa pul qani? Shuncha pulni nimaga ishlatishim mumkin?
Oyim gibi yerim koydum. Şunarlı. Ha endi bemalol ko'radigan bo'ldik. Ha, oyi. Ha? Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Bunaqa emasda endi. Ha, bolam tinchlikmi? Lobar pulni olib qo'yibsiz-u? Voy, nima deyotganing bu bolam? Kelinim o'zi berib ketdi. Men uni zo'rlab olganim yo'q, bolam. Oyijon, to'g'ri. Bitta xonadonda 2 ta oila yashaymiz, lekin biz ham o'zimizga yarasha rejalarimiz bor, muammolarimiz bor. Menga pul kerak, bering. Ke? Mayli bolam, qo'y bir. Gör, yong'iram yovardi, ko'rmaysanmi buni qilayotgan ishini? Xafa bo'lmay oyi. Uyga borib keldingmi? Ha, salomat yuborishdi. Salomat bo'lsin. Akam bilan gaplashdim. Xo'sh. Sizga mashina olib berishda yordam berarkan. Aha. Faqat puli kamroq bo'lganlar uchun bosh to'lovini to'lab turaman. Qolganini oyma-oy o'zi to'la oladimi deb aytdilar. Ha, to'layman. Uzaman o'sha qarzni. Juda uzolmasam mana sen ham ishlaysan-u, yordamlashib olasan. Menga ishonib qolmang. Oyligim kam, ikkinchida ro'zg'oram bor. Oyim bechorani tashvishga qo'ymaslik uchun hamma narsani muhayyo qilib qo'yish kerak. Tezroq pulim ko'paysa edi, shularni bir xonali uy olib bo'lsa ham chiqarib yuborardim. Nima deganingiz bu? Oyim bor, uyi foizi bor. Opamning qaynonasi juda ham yomon. Ora kunda uyda janjal. Ularni qaynonasiga o'xshagan qaynona uchramasin deb duo qilardim. Shukrki oyijonim juda ham yaxshilar. Oppa. Nimiz tuqqoningizni qadriga yetmaysiz? Yolg'iz boshi bilan sizlarni katta qildilar. Bolalarim bir kun och qolmasin deb ming marta o'lib turildilar. Menga qara. Aqlli gaplaringni yig'ishtirgin. Namuncha kampirga o'xshab, aql urga to'g'risan? O meni onam. Lekin nega yoqtirmay qolganimni hali sababini bilib olasan. Hech qanaqa sabab bo'lishi mumkin emas. Bu haqda ovora bo'lib menga gapirib ham yurmang. Bo'pti, puling bormi? Yana anu tayin yo'q, o'rtoqlaringiz bilan ketasizmi? Mashina olsam hammasini yig'ishtiraman. Shuning uchun ham akamga iltimos qildim. Tezroq mashinali bo'lib ishga chiqib ketardingiz. Albatta chiqaman. Men qara, men kechqurun kelaman, hop. Tezroq keling, yomg'ir yog'yapti, qop ketasiz yomg'irda. Ah, hop. Bolam, hadib qovurilavermagin. Ay, hech narsa qilmaydi, o'zing sog' omon qolganingga beadad shukr Xudoyimga. Uncha qovurilasan, bolam. Oyoq, bo'ldi, gapirmay. Bo'ldi. Sen tekin qo'llarni boqaman deb kira qilayotgandim. Mana endi mashina ham yo'q. Siz avariya bo'lgan bo'lsangiz bizada nima? Ey, sen o'char. Hech kim senga gapirayotgani yo'q, aralashma. Aka, sekinroq. Qo'shnilar oldida sharmanda bo'lamiz. Nima? Sharmanda bo'lamiz? Yo, menga qara. Biz nima, obro'li oilamidek sharmanda bo'ladigan, o'zi bir umr sharmanda bo'lib yashaganmiz. Bo'ldi qilgin, bolam, bo'ldi qilgin, muncha qovurilasan. Xo'p, avariya qilsan, o'zing omon qolganingga shukr qilib o'tiribmiz axir. Muncha qovurilaverasan axir, ha? Shukr qil. Nimaga shukr qilay, oyi? Nimaga shukr qilay? Mana bu bir xonali uyga tiqilib yashaganimga shukr qilaymi? Ha, ertaga men bola ko'rsam, bolalarim nima tomda yashaydimi? Ey xudo, tavba qildim bolam, gapirayotgan gapingni qaragin. Shuncha vaqtdan beri tinch, omon, eson yashab kelayotgan uy nimaga endi hozir torlik qilib qoladi senga, a? Ha, torlik qilib qoldi. Torlik qilib qoldi. Yashamay qoldim. Aka, men ham ishlayapman, sabr qiling, bo'ladi hammasi. Ey, menga qara. Nega baqiryapsan? Ha, tirinch qilib qoldimi seni?
Ben yakana hır. Ha kimse yakın kuvveti bakırışken. Kim? Kim? Bir yaka çeksin. Yakana ne gibi bakırıyapsan? Oy. Hay şaşmalarin. Menimçe bu lavhalardan son onalarını tarifleşke hiç kandı hacet yok. Kançeli bimihir, kançeli bağrı taş bulmasın. Ona üçün farzantıdan azizroq insan bulması gerek. Kahramanımız ham çünkü dadu hasret işi de buluşuya karamay. Birer marotaba farzantlar hakkında yomon söz sözegeni yok. Aksinçe her saniye, her lahzada ulanı oylab, ulanı teşvişi bilen yaşamakta. Bu kabı nankur oğullarga insaf dileyimiz. Kirin, vakiyanı devamını küzetemiz. Bilesiz mi? Oxirgi paytlarda uyimizda sirayam tinchlik yo'q. Janjal ustiga janjal. Janjal ustiga janjal. Endi bir tomondan o'g'limni ham gapida jon bor. Chunki uyimiz chindan ham kichkina. Kechi ishdan sirkinchiroq qaytgan edim. U eshikni ochmadi. Tong otguncha ko'chada yurib chiqdim. Nima? Kichkina o'g'lingiz ham eshikni ochmay issiqxonada o'tiraverdimi? Yo'q. Açardı, açmakçı idi, lakin o kese urdu. Bir kere bolamdı, Farhan canlı, yüzleri kokarıp gitken. Sizge neçim aratıp ayken edim. Lakin, malalarımın el yer aldığı uyarıya koymazdık için, beni kapımda koymadınız. Ben aytayım ki, oşa farzanların sizge akıbat kılı yaptı mı? Sizde kadrinizge yeti yaptı mı? Hiç nesi gerek yapmaz bilesin mi? Fakat, fakat dinç tatu yaşarsam buldu. Onların dinç tatu yaşasını istesengiz, beni kaplarımı yana bir marta oylap koruyun, Vazire Hanım. Hujjatlarni hammasini o'zim to'g'rilayman. U yerda hamma sharoit bor. Vaziraxon, singlim. O'g'lingiz baribir sizga tinchlik bermaydi. O'ylab ko'ring. Shunaqa Mastur opa. Ishlardan keyin men ham shu yerga kelib qoldim. Tomba. Farzand o'z onasini shunchalik qiynashi hech ishonga kelmayapti. Katta o'g'lim yoshligida juda ko'ngli tor edi. Karin, bitti ukasını şu payt geçeyim yoktur mıydı? Lekin ayolligi mehribon. Boshimizga ham shukr qilaman. Ha? Tavba, ko'yni tor bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Baribir kechirib bo'lmaydi. Bilasiz mi? Meni uydan haydaganini yana bir sababi bor. Aynan shu narsa uning nafratiga nafrat qo'sha boshladi.
erim vafot etgandan so'ng uning yaqin do'sti bayram kunlari bizni tez-tez yo'qlab turardi. O'zingiz bilasiz, mahallada nima ko'p, mish-mish ko'p. Begina erkakni kelib ketayotganini qo'ni-qo'shnilar ko'rgandan keyin erini tuprog'i sovumasdan boshqasini topib olibdi degan gap so'z chiqarishgan. Aslida erimning do'sti juda ham yaxshi inson edi. U faqatgina erimni hurmati uchun, savob uchun bizdan xabar olib turar edi. Menga qarang. O'lingizga bu gapni kim aytibdi? Kelinimni aytishiga qaraganda, aroqxo'rlar ichib o'tirishganida o'g'limga kichkina vaqtingda yana bitta dadang bor edi, nega ko'rinmay qoldi deganimish. Qarang. Shu kundan boshlab siz ham tinchimaydigan uyimda janjal ustiga janjal boshlandi. Mana shunaqa gaplamas to'rapa. Odamlar, odamlar. Bolalarim. Bolalarim. Sizlarni sog'indim. Farhodjon. Seni qayerdan qidirishimni, kimdan so'rashni ham bilmayman. Tezroq kela qolsang-chi bolakina. Tezroq kel. Ancha ozib qopsana. Bo'ylaring o'sibdi bolam. O'z yaxshimisiz? Rahmat. Salomatmisiz? Yaxshi qarashyapti. Xudoga shukr. Ha, yaxshi bolam. Hammasi yaxshi. Yurish kerak, kiramiz, sharoitlarni ko'ramiz. Yo'q bolam, mumkin emas. Keyin biron bir odam ko'rib qolsa, gap so'z bo'ladi de. To'g'ri aytasiz. Sheriklaringiz shu ekanda tirik bo'la turib onasini shu yerlarga tashlab ketgan farzand deyishadi. Yo'q, bolam. Unaqa demagin, bolajonim. Meni kechiring oyi. Senda hech ham ayb yo'q, hech ham kechirim so'ramak. Undan ko'ra ayt. Okay, yaxshi yuribdimi? Kelinoying yaxshimi? To'g'risini aytsam, men ular bilan yashamayapman. Ayolmasam, qayerda yashayapsan? Siz bir yerga kelganingizdan so'ng mahallamizga borishga ham yuzimcha demayapti. Uyga bormayapman, uyda yashamayapman oyi. Ishxonada yashayapman. Xudoy me. Qiynalib qopsan-da, bolam. Yo'q, oyijon. Men qiynalayotganim yo'q, hammasi joyida. Menda xavotir olmang. Men kunimni ko'rib ketaman. Uyga qachon qaytasan? Uyga qayt, bolam. Tunov kuni ko'chada kenayim ko'rib qolgandim. Akam haqida so'radim. Ancha yaxshi bo'lib qoptilar. Voy xudoga shukr. Ishkilini kamaytiribdilar. Voy xudoga shukr. Munosabatlari ham yaxshi ko'rinadi. Shunga men ularga yana ortiqchalik qilmay, sig'indi bo'lmay, mayli, ular tinch yashasin deb uyga bormayapman oyi. Mayli. Tinch bo'lsa bo'ldi ular. Bunaqasi ketmaydi.
Kaçın geçiş bana değilsin. Uyga kayıt bolam. Kayıt. Niket yapma oğlum. Vay olmasam. Kayakka. İşxonamdagilar ham sizni bu yerdaligingizni eshitishibdi. Yuzimga aytishmayapti-yu, lekin munosabatlaridan sezilyapti. Bu yerda ham ortiq ishla olmayman. Men uzoq ishlashga ketmoqchiman, oyi bir tanishim bilan. Xavotir olmang. Men ishda pul ko'p topib kelaman. Shu yerdan bir yaxshi uy topaman. Sizni bu yerdan olib ketaman, oyi. Ikkalamiz birga yashaymiz. Voy bolajonim, ey bolajonim. Mayli qayoqda bo'lsang ham aman bo'lgin bolam. Bana bunu soğuk kulada askıtadı. Kiyip yürüyorsan. Arzıma sev. Rahmet oye. Rahmet. Dua vereyim. Lahani. Kayırdı bu seninle boşun toştan buz. Allah'ım buz panahıda asrasın. Seferleri, yolların bir hatar bulsun bana. Tiz kulada. Didar ko'rishilik. İlohim, Alloh omadini bersin. Sog' bo'lgin bolam. Oyi, bu sizga. Nima qilarding, ovora bo'lib, bolam? Oyi. Rahmat. İltimos, bizni kechiring. Naqa dema, bolam. Mani xafa qilmagin. Sog' bo'lgin. Mayli, men ketdim. Onangdan xabar olib turibsanmi? Hech bo'lmasa, xabar olib turishga ham yaramadingmi? Borganim uyalaman. Kecha seni to'yda urushganlarni ham eshitdim. Sen bilan bir dasturxonga o'tirmayman deb seni haydab yuborgan qo'shnilarim bilan gaplashdim. Ularni ham urushdim. Ammo lekin rostini aytsam, Men ham sen bilan bir joyda o'tirishga or qilaman. Siz bilan o'tiraman deb meni ham ko'zim uchib turgani yo'q. Hali ham kech emas. Aqlingni yig'ib ol. Mana 2 yildan beri ukang ham bedarak ketgan. Ey, onangga rahming kelmaydimi? Hech bo'lmasa borib holidan xabar olmaysanmi? Ey, bilasan mı o kim? Bilasan mı? Bor dardu alamını yürekke yutup, bir erkek kıl almagan barça işini, yalğız özü bacarıp, uddalagan. Bardoşli ayol o. Ha? Senlerin ne arzu havasalarla katta kıldı? Ne varalarını yan buzum, bağırmaya basıp katta kılaman, rahatını koraman dep, hayal surgan. Hayal paras ayol u.
Menga qara. Hali ham kech emas. Onangni uyga olib kelib, boshingda ko'tarib yur deb ayta olmayman. Sen baribir bu ishni uddalamaysan. Hech bo'lmasa, oyda yilda bir borib holidan xabar olsang bo'lmaydimi, ha? Seni sog'-salomatingni ko'rib, o'zi sog'-salomat yuradi-ku. Shundan beplamaysanmi? Bo'ldi. Bora qol. Ketishing mumkin. Rahmat. Vazirxon, menga ham u bu narsa to'qib bersangizchi, pulini beraman. Voy, Mastur opa, o'limmanmi sizdan pul olgani? Pul olmayman, qo'ying. Voy, mehnatingizchi. Buni to'qish ham osonmas ekan, ko'rdim-ku. Ya, unaqa qiynamas. Shunchaki ovunaman de, to'qiganimda. Aslida bilasiz, Mastur opa. Men shifokor bo'lishni juda orzu qilardim. Afsuski, o'qish nasib qilmadi. Men esa jurnalist bo'lishni orzu qilardim. Qoyi. Ha. Shuning uchun ham odamni o'ylantirib qo'yadigan savollar berar ekansiz-da, a? She'rlarim gazetalarda chiqsa deb orzu qilardim. Mastur opa, hozir ham she'r yozasizmi? Yozaman albatta. Voy. Bironta she'ringizni o'qishga berasiz. Chunki meni she'rlarimda hammasida dard bor. Bu yerdagilarni esa hammani dardi o'ziga yetarli. Ularni yarasini yangilab qo'yishdan qo'rqaman. To'g'ri. Lekin kechagi gaplaringizdan ta'sirlanib sizni o'g'lingiz haqida she'r yozdim. Lekin o'g'illarim yomon emas. Bilaman, o'g'illaringiz yomon emas. Siz ularni joningizdan ham ortiq ko'rishingizni bilaman. Shu haqda yozdim. Hozir sal kayfiyatingiz yo'roq qo'shaydi. Men keyinroq kelaman, xo'p? Yaxshi turing. Zerikmang. Qani? Uxlayapti. Nega uxlamadi mana? Oxirgi paytda juda injiq bo'lib ketyapti. Urushib-urushib uxlatib qo'ydim. Meni qara. Nega urushasan? U yosh bola bo'lsa. Ha, shunaqa urushadi. Thank you.
oxirgi paytlar juda ham o'zgarib ketyapsan. Yo nima, biror muammo bormi? Hech qanaqa muammo yo'q. Qara. Qanday shirin farzandimiz bor. Shunday shirin bolani urushga qanday jur'at qilasan? Shirin bo'lmay qolsin. Bolaligida hamma beg'ubor shirin bo'ladi. Hali ko'rasan. Polvonim ajoyib inson bo'ladi. Men o'g'limda u. Aynan shuning uchun erkalatib mehr berishni xohlamayman. Tushunmadim. Aynan siz o'g'lingiz bo'lgan uchun unga mehr bergim kelmayapti. Bu nima degani? Bir kun kelib meni ham qariyalar uyiga tashlab ketadi shu shirin o'g'lingiz. Otasi kim edi, o'g'li kim bo'ladi? Axir uni tomirda sizning qoningiz oqayapti. Kelajagimni o'ylab hozirdan qo'rqib ketyapman. Shunaqa ekan, yonini olmang. Yo'q, yo'q. Meni o'g'lim hech qachon bunday qilmaydi. Bolaligimda onam ham shunday o'ylagandir balki. Mahalla ko'ydan ajralib qoldim. Hech kim salom alik qilmay qo'ydi. Hatto ayolim ham o'zgarib qoldi. Ertaga o'g'lim ulg'aysa, u ham bu qilmishlarim uchun mendan yuz o'g'irarmikin? Deyapman. Meni o'g'lim bunday qilmaydi. Balki adashayotgandirman. Meni o'g'lim bunday qilmaydi. Men adashayapman. Farhodjon, qayerlarda yuribsan, o'g'lim? Keng ikkingizni o'ylab yuraklarim ezilib ketdi-ku. Akangni-ku oilasi bor. Undan ko'nglim to'q. Ammo sendan ko'p xavotir olaman. Qachon kelasan, bolam? Qachon? Zerahon. Voy, sizni zo'rg'a topdim-a? Voy, nima bo'ldi? Yana yig'layapsizmi? Kenjamni o'ylayverib yuray, bahrim ezilib ketdi. 2 yil bo'ldi, Mastura pan, xabar yo'q. Kelgani ham yo'q. Qayerlarda yuribdi, bilmayman. O'zingizni ko'p qiynayvermang. Axir o'g'il bola-ku, bir kunini ko'rib yurgandir. O'zingizni o'ylasangiz-chi, Vazirxon. Bo'ldi, qiling. Yuring, yaxshisi-chi, Shohidabadan xabar olib chiqaylik. Tinchlikmi? Oxirgi kunlarda g'alati bo'lib o'tirgan mushlar. Yuring, sal ko'ngillarni ko'tarib kelaylik. 15 yildan beri hech kim ko'rgani kelmayapti axir. Yuring, gaplashamiz. Ko'ngillarni ko'tarib kelamiz hech bo'lmasa. Mayli, yuring. Shohida opa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Tuzoqmasiz. Assalomu alaykum. Va keling, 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 o'tiringlar. Tuzoqmasiz. Rahmat, shukr. Nima qilib yotibsiz? Yuring, toza havoga chiqamiz. Maza qilib gaplashib o'tiramiz. Yuring, opajon. Rahmat. Hech qayerga chiqqim yo'q. Voy, nimaga? Uyda siqilib o'tirasizmi? Yuring, gaplashib o'tiramiz ko'chada. Agarda menga yaxshilik qilishni istasanglar, shu sizlardan
bitti iltimasım var. Vay Shohida bacan, nima iltimos bo'lsa bemalol aytavering. Bolaligim o'tgan uyimni bir marta ko'rsam armonim yo'qdi. Uyingiz bormadi? Ha, boradi. Lekin u yerda begonalar yashaydi. Vay. Lekin u yerdagi hamma shirin xotiralar menik. Agar ruxsat berishsa, bir aylanib chiqishimga rozi bo'lisharmikin? Ay, albatta rozi bo'lishadi. Albatta rozi bo'lishadi. Uchchalamiz borib, uyingizni ichiga kiramiz. Choylarni ichib, keyin chiqib ketamiz. Rozi bo'lmay ham ko'rishsin-chi. Voy, mana-chi. Yig'ib qo'ygan ozgina pulim bor. Bemalol mashinada hammamiz borib kelishimizga yetadi. Shohida opa, hecham. Xafa bo'lmang. Xafa bo'lmang, qo'ying. Shohida opa, siqilmang. Rahmat sizlarga. Katta rahmat. Shohida opa. Shohida opa, yoningizdamiz-ku. Qo'ying, xafa bo'lmang. Lobar. Lobar. Nima bo'ldi senga? Nega yig'layapsan? Shunchaki o'zim. Paypoq sotib oldingmi? Nima qilasan shuncha paypoqni? Sotib olganim yo'q. Bularni hammasini oyijon jo'natibdilar. Hatto o'sha yerda ham bizani o'ylayaptilar. Bularni qarang, sizga, menga, o'g'limga aloqada jo'natibdilar. Bu paypoqlarni oyog'imga kiymayman. Yuzimga suraman. Siz ham odammisiz? Nimaga bunchalar bag'ri toshsiz? Xo'sh, Farhod bilan oyim uydan haydab, uyimiz kengayib qoldimi? Ular siz yashab huzur halovat topsiz. Oyam menga ham kaptop berdisa. Oy, xavotir olma bolam. Ertaga yog'ol beraman. Rostami? Ha, rost. Olib beraman bolajonim. Ozgina sabr qilib tur. Albatta olib beraman. Darsga qolmang. Bolajonim, avval akangga olamiz, keyin senga. Oyjon, men jismoniy tarbiyaga qatnasha olmayman. Ustozning sport kiyimi yog'ligi uchun darsga qo'ymaydi. Oh,
Beni keçir. Kızım burkulayım. Haber? Top. Oyun kaldı. Oyun Farha Can'ı görüşüp ileriki gittiler. Kaçan gittiler? Bir saat bop kaldı. Etkence Ali Şereke toyga taklif kıp gittiler. Bormasiz bormasken. Kaysa Ali Şereke? Ana mahallenin baştaki mi? Ha. Kimler iste yorulup koydum. Bir malak ki barışıydı. Fransızdan toyga etip gittim. Niçideki? Beşte. Albatta boraman. Albatta boraman. Ulardan nolima. Gunohdir. Hatto tana tosh ham otmoqli bekor. Mard bo'lsang, sen o'zing bo'lganda ota yo ona bularni gunohing qilmagin takror. Shunda ham nolima. Shu ota onang qonidir qalbingda jo'sh urib turgan. Ular dur yagona aziz parvoning, ular dur sen uchun o't suvga kirgan. Hech bir otani, hech bir onani boshiga bu kunlar tushmasin. Har bir inson o'z uyida, o'z farzandlari bag'rida tinch, totuv yashasin. E'tibor uchun rahmat. Kelgusi dasturlarimizda uchrashguncha. Hayır, azizler.